rahmat, rahmat. Sizlarga ruxsat berish va ishvolinglar bo'ldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ammo tomonda kim aka endi? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tirsizlar, salomatsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farishtalar ham kelibdi mana. Ota bo'lib. Yaxshi o'tirsizlar. Salomatsizlar. Radomdan keldinglar. Kuyandan dertsiz bo'ladi odamlar. To'g'ri qilsinlar lekin. Assalomu alaykum, rahmat, salomat bo'linglar. Ko'rganimizdan, ko'rishganimizdan xursandmiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan sigir buzoqlarni uyga tashlab, kechki ovqatlarni erga tayinlab, kelganingiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Hammasi xotirlay to'g'ri qildi. Erkaklar uyda bolalarga qarab, ha? Kechga nima ovqatlagas qildinglar endi? Osh, bugun yakshanba osh. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Ko'zimcha zo'r kostyum kiyib chiqdim deb o'ylovdim, palaxsi rangidan ekan. Bu to'g'risini aytaman, bu kostyum meniki emas. Bana Anjonda Namangan bilan savmesni Dimaretti degan bagajni ochilibdi. Keyin kechayda shunaqa narsalar bor ekan, kim artist bo'lsa, pasportini ko'rsatsa, tekinga beryapti. Ozodbek Nazarbekov opti bir komplekt. Sherali aka Jo'rayev opti bir komplekt bolalari bilan. Menga ham bir komplekt berishdi. Yarashibdimi? Şu palasına bakıl koyuyoruz biz buna. Böyle Anjonda kanserlerimizi boşu vardı bu da palası. Böyle stadyonda sanatlarda kanser koyuyoruz. Bir futbolçuların Ermeni oynamayan ekibimizi kanser koyuyoruz. Ha? Ata onlara sonra şey yaptı. Kimi yaşlıyorsan, kimga uylanasan, kimga turmushga chiqasan deb so'raydi, to'g'rimi? Mana yigitlar beti yo'q. Bular aytaveradi. Oyijon, men bola chaqani qizini yaxshi ko'rib qoldim. O'shani olib berasiz menga. Voy o'lay, u sandan katta-yu bola. Qizim menga farqi yo'q. Men yaxshi ko'rib qoldim. Ammo u eri bor-ku. Uni ham farqi yo'q menga. Yaqinda yerimni ajrasharkan men gaplashdim. Hammasi ham mayli, xotiningga nima deysan, patadinga lanat. Yigitlarimiz uyaladi, qizlarimiz uyaladi, ayta olmaydi, palonchini yaxshi ko'raman, palonchiga turmushga chiqaman deb ayta olmaydi, lekin qizlarimiz ham o'ziga yarasha uslublari bor. Ha? Masalan, begona yigitdan sovchi kelsa, qizim, palonchi o'g'lidan sovchi kelyapti senga, nima deysan desa, qizlarimiz nima deydi? Oyijon, men turmushga chiqmayman. Men o'qishga kiraman, shoir bo'laman oyijon. Men erga tegish niyatim yo'q deydi. Agar o'zini yaxshi ko'rgan yigitdan sovchi kelsa. Bolachidan sovchi kelyapti, nima deysan qizim desa, endi o'qimam nima bo'lardim oyijon. Hozir nima ko'p shoir ko'p. Şimdi ben razı ol demeydi. Sıla nime de şu dedi de. Ha? İndi ve sakin ki dedi. Kız balanı sıla nime de şu dedi yani. Yaşlarımız bahtlı olsun yiğitlerimiz. Kızlarımız bahtlı olsun ilahi. Bana şehirde oturuyen her bitti insanı hanadanı da yaşlık olsun. Tamaşalar bo'lsin. Haqiqatda endi hozir tor kiyib kiyish moda ish hozir. Ish modani aksini chiqaradi, yaxshi aksilachilar. O'zi achiqchaki o'sha uzun yana tor kiyib kiyib oladi. Ana qani shu bittasini kiyib kiygan hozir. Tor! Aytib qani shu yerga kelsa kerak sizga shu qor kiyim kiyish desa endi qor kiyim yosh ko'rsatar ekan avaz deb aytdi. Aytib yosh ko'rsatmadan deb yosh o'tib ketib qolmang dunyodan dedi. Deb
tursan, kakras, on minutdan keyin top betib ishdan ketib qolsa bo'ladi. 200 yordam chaqirdik, 1 soat o'ndan keyin keldi. Kishisi nima bo'pti desam, miyasiga qon yetishmadi, tug'umlarida qon uyilib qoldi dedi. Aytdim, kamarini yechinglar bo'ladi dedim. U qonni yechilsa, qorni kamarini shunday yechib Sanatkar, bu yigitni qo'shiqlar ko'p eshitgansizlar. Qalaysan endi? Qalaysan endi? Kechgacha ro'zg'orga qaraysan endi?